Bugun AQSh Eronning Fordodagi uranni boyitish obyektiga zarba berdi. Bu nafaqat harbiy zarba, balki Yaqin Sharqda misli ko'rilmagan yadro falokati xavfini keltirib chiqarishi mumkin. Fordodagi yadro inshooti poytaxt Tehron janubida, qadimgi Qum shahri yaqinida joylashgan. U tog' ostida 80 metrdan ziyod chuqurlikda joylashgan. Ayni shu yerda Eron uranni yuqori darajada, hatto 90% gacha boyitadi. Bu esa yadro quroli ishlab chiqarish uchun zarur bo'lgan chegaraga yaqin. Agar bu inshootdagi yadro materiallar portlasa, oqibati halokatli bo'ladi. 1 kilometr radius ichida nurlanish darajasi bir necha soat ichida o'limga olib keladi. 5 kilometrgacha bo'lgan masofada odamlar kuchli nurlanish kasalliklariga chalinadi, jumladan qon ketishi, qusish, a'zolar ishdan chiqishi mumkin. 20 kilometrgacha esa saraton, tug'ma nuqsonlar, suv va tuproqning uzoq muddatli zaharlanish xavfi ortadi. 10 minglab odamlar evakuatsiya qilinishiga to'g'ri keladi. Eng yomoni, shamol radioaktiv changni Qum, Tehron va hatto qo'shni mintaqadagi davlatlarga, jumladan O'zbekistonga ham olib kelishi mumkin. Agar shunday bo'lsa, Eron buni urush e'loni deb qabul qilishi mumkin va yuzlab, hatto minglab raketalarni Yaqin Sharqdagi Amerika harbiy bazalariga qarata otish ehtimoli yuqori. Bu esa cheklangan operatsiya emas, balki xavfli mintaqaviy katta urushning boshlanishi bo'ladi. Biroq bu urushning oqibatlariga dunyo qanchalik tayyor degan savol ochiq qolmoqda. Agar videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, unga like bosish va menga obuna bo'lishni unutmang.